Assalomu alaykum, futbol xlosmantari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikka like bosayotgan barcha obunachilarimizga tomoshabinlarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirgan holda bugungi dasturimizni boshladik. MU futbolchi jamoani tark etishi mumkin. Manchester United futbolchi Donny van de Beek yozgi transferlar oynasida klubni tark etishi mumkin. 23 yoshli yarim himoyachi hozirgi holatidan mamnun emas va mavsum yakunida klubni tark etish niyatida. Eslatib o'tamiz, Niderlandiyalik o'tgan yil yozda Ajaxdan Qizilbistar safiga kelib qo'shilgan edi. Ma'lumot o'rnida van de Beek bu mavsum 13 ta uchrashuvda maydonga tushib, bitta gol urishga muvaffaq bo'ldi. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Pjanic APLga yo'l olishi mumkin. Barcelona futbolchi Miralem Pjanic jamoani tark etishi mumkin. Manbaning xabariga ko'ra, Everton Pjanicga qiziqmoqda va yozda uni o'z safiga qo'shib olishi mumkin. Merseyside klubi bosniyalik yarim himoyachi uchun 40-50 million euro ajratishga tayyor. Evertonning Barcelona bilan aloqalari yaxshi bo'lgani uchun uni o'z safiga qo'shib olishga ishonmoqda. Oldinroq APL klubi Luka Din, Yerri Mina va Andre Gomesni ko'k-alonliklardan sotib olgan edi. Eslatib o'tamiz, 30 yoshli yarim himoyachi bu mavsum Kataloniya klubi safida 17 ta o'yinda maydonga tushib, hali samarali harakat amalga oshira olmadi. Modrich futbolchining yoshi pasportda emas, maydonda ko'rinadi. Madridning Real klubi Xabiga Luka Modrich Atalantaga qarshi bahsdan so'ng o'z fikrlarini o'rtoqlashdi. Anchadan beri bunaqa shiddatli o'yin guvohi bo'lmagandim. Zidan bizga butun uchrashuv davomida pressingni susaytirmaslikni uqtirdi. Biz ham vazifaning qanchalik jiddiyligini juda yaxshi anglab turgandik. Nihoyat 2 yillik tanaffusdan so'ng yana chorak final yo'llanmasiga ega chiqdik. Bu yog'iga uzoqroqqa borishimizga ko'zim yetyapti. Yoshim 36 da bo'lsa ham men o'zimni har qachongidan kuchli his etyapman. Chunki futbolchining yoshi pasport emas, maydonda ko'rinadi. Bizning jamoa titullar yutishga o'ch deydi Modrich. Simeone Chelsea'ning uslubini o'ziga qarshi qo'llaymiz. Madridning Atletico klubi bosh murabbiyi Diego Simeone bugun bo'lib o'tadigan Chelsea'ga qarshi bahs oldidan o'z fikrini bildirdi. Bizni bugun mag'lubiyatga uchrashga haqqimiz yo'q. Chelsea'ning uslubini o'ziga qarshi qo'llaymiz. Bu eng ustuvor vazifa hisoblanadi. Biroq raqib ham ayni paytga kelib ancha jiddiy qiyofaga kirib olgan. Tuxel kelgach hali jamoa mag'lubiyatga uchramadi. Yigitlar mushkul vazifaga tayyor deydi Simeone. Beckham Marseloga taklif bilan chiqdi. Inter Miami klubi xo'jayini David Beckham Real himoyachisi Marseloni jamoasiga olib kelish rejasini o'ylab ko'rmoqda. Braziliyalik futbolchi Daviddan allaqachon 1 yillik taklif qabul qilib olgan. Madridda hozircha Marseloga ishonch bildirilmayapti. Zidan uning o'rinbosari sifatida Mendini ko'proq maydonga tushirmoqda. Shu sababli qirollik klubi endi Marseloni sotib yuborishga tayyor. Uning klub bilan amaldagi shartnomasi 2022-yilgacha mo'jallangan. Zidan, Modrich va Kroos fenomenal tandem. Madridning Real klubi bosh murabbiyi Zinedin Atalanta ustidan qozonilgan g'alabadan va Chempionlar ligasining chorak finalga chiqqanidan so'ng o'z taassurotlari bilan o'rtoqlashdi. Futbolchilarni tabriklayman, chunki ular sizdan katta jismoniy kuch talab qiladigan jamoaga qarshi o'yinning boshidan oxirigacha juda yaxshi harakat qilishdi. Biz yaxshi himoyalandik, to'p nazoratiga keladigan bo'lsak, butun o'yin mobaynida ishonchli o'ynadik. O'ylaymanki, o'yin oxirlarida ularda imkoniyat yuzaga kelmadi. Raqibimiz ko'plab golli vaziyatlarni yaratishga qodir, lekin biz bugun buni ko'rmadik. Luka va Toni bu ajoyib yarim himoyachilar juftiga. Luka haqida gapiradigan bo'lsam, u 35 yoshda, ammo maydonda bu umuman sezilmaydi. Viniciusdan mamnunman, chunki u penalti ishladi. Bilamizki, uning tezligi bilan har qanday himoyaga muammo tug'dirishimiz mumkin va bu juda muhim. Asensio o'z ustida ishlamoqda, u chiqdi va gol urdi. Bu uning uchun ham, biz uchun ham juda yaxshi deydi Zidan. Shuningdek, Ramos Yevropa Chempionlar Ligasi tarixiga kirdi.
Madridning Real klubi sardori Serxio Ramos Chempionlar Ligasi 1/8 finalning javob uchrashuvlaridan o'rin olgan bahsda Atalantaga qarshi o'yinda penaltini aniq amalga oshirgan holda raqib darvozasini ishg'ol etdi. Ushbu gol ispaniyalik himoyachining turnirdagi 15-chi goli sifatida qayd etildi. Chempionlar Ligasi tarixida faqat Realning sobiq himoyachisi Roberto Carlosgina 16 gol bilan Ramosdan yaxshiroq ko'rsatkichda. Ma'lumot uchun Ramos joriy mavsum barcha musobaqalarda 20 o'yin o'tkazib, o'z hisobiga 4 gol va 1 assistni yozdirib qo'ygan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.